Assalomu alaykum, chorvador aka ukalar. Oybek yuzni ashaddiy obunachilari. Boqma buqani originalini olaman deganlarga, aka, xudo xolasa, narxi qulay variantda boqma buqalar ukamizga kelgan. Laykni bosib, maksimalniy do'st birodarlarga jo'natib turasiz. Mana ko'ring buqani. Ay, mashalloh, mana shu yelkasiga maza qilaman-da, nimaga buqani zo'r go'sht qilib beradigan joyi oldi bo'ladi. Ming nima desa desa, orqasi ming shkaf bo'lgan bilan oldi zo'r go'shtga keladi. Xudo xolasa, arzon buqachadan tortib, aka, to yirigigacha, 120 ziyod, 25 gacha mol bor, xudo xohlasa. Videorolikni oxirigacha ko'rasiz. Soniga unaqa ko'p emas, lekin labs qilib aytaman, o'tgan safar 25 bosh mol qo'yuvdik, поддержка ni archib qo'yibsiz, gap bo'lishi mumkin emas, yondirib yuborgansiz. Bugun ham максимальный поддержка qilib, arzon molni olaverasiz, a, Ibrohim? Albatta, aka. Ibrohim, o'tgan safar akalari Islom akam Charchaman. chiqdi, bugun Yaxshimi, Ibrohim bilan. yaxshi. Assalomu alaykum, Oybek Ibrohim. yuzda ashaddiy obunachilari. Kambag'al bo'y qiladigani ham bor. Bo'yda yana bitta bo'y qiladigani ham bor, aka. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, toza qoldilarni olib kelamiz, aka, Shvedda. O'ta go'zallaridan. Uka, soniga nechi bosh ko'rsatamiz? Soni 11 bosh hozir, bu yerda turgan. Yemoqchi nimadan sinovdi o'tdi, Ibrohim? Dangal Hammasi. dangal gapir, o'zingga o'xshab 2 kun butun bo'ldi, gap. aka. Quruq somonni yeyapti uyda. Xo'p. Доставка xizmat qayergacha bесплатно? Доставка sini umuman o'ylashmasin. Uyi bo'lsa bo'ldi. Uyi bo'lsa bo'ldi. U menga u mayda-chuyda gapga o'tmaydi, aka. Uyi bo'lsa bo'ldi, xudo xohlasa, inshaalloh yetkazaman, aka. Gap bo'lishi mumkin emas, lekin mollarda haqiqiy yaltiraganlar, aka, Jonivorlar. sotuvga kelibdi. Ibrohim, bunday qilamiz, uka. Butun-butun gaplashamiz. Oldi qochdi. Oldi qochdi. O'ldim, kuydimi, suydimi yo'q. Dangal dangal bo'ladigan bo'ladigan senalarda mana shu buqalarda, aka, xudo xohlasa. Ko'ring, shvedda. Oq quloq, oq tumshuq, 100 talik shved, aka. Xudo 100 talik. xohlasa. Joningiz sog'. Ko'ring orqasi. Molni, короче, xonasiga. Lekin haqiqatdan zo'r ekan mol. Gap bo'lishi Molni mumkin eti emas. bo'sh, aka, mana. Buni to'ldirishsa bo'ldi, mana. Eti bo'sh, aka. Bo'ldi, gap Buni bo'lishi mumkin to'ldirishsa emas. bo'ldi, aka. Ibrohim, qanaqa qo'yamiz? Uka, oldi qochdi gapni keragi Arzon yo'q. qo'yamiz, Dangal aka. dangal gaplashamiz. Arzon qo'yamizmi, Arzon tildami? qo'yamiz, aka. Mana narxini bir boshqatdan yetib ketaveramiz, aka. Bo'ldi. Bo'yi 25, aka. Hop, bo'ylari 1.25. Hop, Buniki ham 25. Ikkita ikkita qo'yib ketaveramiz, aka. Bo'ldi. Ikkita bo'ylari 1.25 Bo'y dan. jonivorni ko'ring. Lekin bu orqani ko'ring. Bu, belgi. Yam yomonda bor. Endi mana qarang ustini. Voy, mashalloh. Mol Yemini bo'lsa yeb turgan bu shuncha. ozgina, mana u go'sht ham bor, mana bu yerda. Lo'g'it go'sht, shuni shashlikka siqib. Tirs etaverish. Gap yo'q, Ibrohim, lekin butun Ikkalasi, bola. aka. 24, 25, oldi qochdi gap yo'q, aka. Siz obunachilaringiz 22 million so'mga Baraka. bo'lsa bo'ldi, aka. Yo'q, otanggirim. Uni jahl qilaverma, aka. Jahl qilmayman, narx arzon qo'yamiz, aka, sotamiz. Ya narxni arzon qo'ygan, aka, o'g'il bola gapiga ответ qiladi, o'g'il bola. Mana. Telefon qilgan, aka, akam so'kyapti 23,5 ida, adashib Juda gap ketibman, yo'q, aka. Kechirasiz, aka. Tildan chiqqan narsaga javob beriladi. Bir yerga oldim deyishsa, aka, 22 ga. 44 million so'mga uylarga yetib boradi. Hali telefon qilgan, aka, sotilmagan bo'lsa ham, aka, sotilib ketdi, voy. Yo'q, unaqa gap yo'q, aka. Mayda shuda gap yo'q. Bo'ldi, barakasini bersin. 25 dan bo'ylari, narxi ham 25 milliondan, 50 million emas, 22 milliondan, aka. Oling, maza qiling. Sizni Bu bugun jonivor kunimiz. qara. Mana ko'ring. Firmadan kelgan bu. Bo'lsa shunaqa bo'ladi, aka. Joning sog'ligi. Yaltirashini ko'ring. Bo'lsa shunchalik haqiqatdan Voy, molni yelka qismi, sifat surti, aka, shoxlari ham o'ziga даже yarashib turibdi. Oq quloq, oq tumshuq. Rost ekan, yo'q, aka. Uzunligini Hop, ko'ring. Aka, molni oyoq qo'li, oq tuyoqliligiga alohida e'tibor qaratasiz. Uzunligi, gazi badan yaltirab turibdi. Oldi ungan qismlarda qo'llariga alohida e'tibor qaratasiz. Jigar qanot tartibda qo'yamiz. Yakka jup. Buni yakka qo'yamiz, aka. Nechi pul? Oldim deganga, Nechi pul? aka, 21 million so'mga o'tib beraman, aka, buni. Buni, aka, mana monolodan to'g'ri kichkina, lekin mono narsani sifati bor, aka. 22 1 million so'mga o'tib beraman. Barakasini bersin. Yo'q, uka, bunday qara. Narxni yomon qo'yganing yo'q-da, va hozirdan chalkashyapsan. 22, 21 deb qo'yib 22 deyapsan. Butun gapir, bo'ldi. Uka, boshqa gap so'z yo'q. Bergin aytgan gapingga. 1 million bir og'iz gapingizga. Barakasini bersin. 20 million so'mga olishsin. Voy. Bir og'iz gapingizga qimmat qo'ydim degan balig'ingizga 1 million o'tib ketaveraman, aka. Yo'q, men qimmat deganim yo'q, uka. Yo'q, aka. Mol maqsad yeb sotish. ichsin, bo'ldi, qimmat bo'lmaydi, Yeb ichsin, birinchidan. 10 kun. Hamma bir haftada garantiya berayotgan bo'lsa, 10 kun. Yo'q, просто mana molni 20 million, ya 21 million qo'yib qo'yib, bari telefon qilgandan keyin sotilib ketdi. Tildan Turib chiqqan narsaga o'yin javob qilmayman. beriladi. Oldim degan odamga 20 million so'm. Oldi qochisi yo'q. 20 million so'mga yetkazib olib boraman. Bo'ldi, gap so'z. Men seni tushundim, boshqa gap so'z kerak emas. Ketdi navbatdagilar. O jonivorni ko'ring, uni oldini. Voy mashalloh. Bu qani originallarini olib kelgan. Toza shved. Xudo xolasa aka, oldi ungan qismi. Ko'ring, ko'ring. Ey, shunchalik jon kuydirib video qilyapmiz. Bitta laykni aka ayamasdan bosib qo'yasiz. Orqa Dangal. to'rtchislari ham kelgan ekan mana. Molni holatiga alohida respekt qilasiz. Ko'ring, уже yelka qismi, oyoq qo'l ostki sohalardan yosh oyliklarni bilsangiz bo'ladi. Полоса si bor variantdan so'raganlarga полоса si bor variant. Eng muhimi, shoxi o'smaydi. Shu shuni точка bo'lib qoladi shox. Shunda o'smaydi. qoladi aka. Mana go'shtni qarang. Hammasini ozgina yem berib turibman. Чётко qilib yemlab bersa bo'laveradi mana shu to'lasini aka. Nechi pul? Yo juplab beramizmi? Yo'q, bu bitta bitta ketadi bu. Aka, buni 19,5 ga o'tib beraman. Mana bular bir xil 19,5 ga o'tib beraman. Savdosiga chiroylab tashlab beradi. Savdosiga chiroyli o'tib beraman. Barakasini bersin, bo'ldi, bo'laveradi. Gap Mana bo'lishi ko'ring aka, mumkin. oladi. Bu ham shved. Просто olasi. Полоса lari bor, oq qilib oq tumshuq. Ekan tuyoq. Orqa pachkaliga aka, yelka kengligi, oldi o'ngan qismlariga, shoxiga, oyoq qo'liyu gaziga alohida e'tibor berasiz. Lekin mollarda qarang. Yaxshisini olib kelibsan, ey. Boqqan ham nima desa bo'ladi? Xudo xolasa baraka topadi. Simental, pimentalliq effekt bermasam, lekin o'zimizda Ha, обычный holatda zo'r effekt beraveradi. Effekti beradi aka, xudo xolasa. Gap so'z yo'q. Hop, yakka jup. Yakka. Nechi pul? 17,5 ga o'tib beraman aka mana. Voy mashalloh, onalarini yesin. Maydachida gap bo'lmaydi aka. Narx qo'yishdi. Yorayapsan, uka. Gap bo'lishi Mana mumkin ko'ring emas. aka. Bu ham toza 100 talik. Aka, buyog'i уже molni boqaverish kerakmi deyman-da. Haqiqatdan xalq bop mollar chiqyapti. Mol ko'ring. Mol orqa pachkaligini, mana ikkita suyagiga, molni tuzilishi, oyoq qo'li. Doim aytaman, molni gaziga, oldi o'ngan qismlariga aka alohida e'tiborlarni qaratasiz. Molni просто так aytyapman, olish kerak, boqish kerak. Uka, lekin bu narxini o'ta sindirib yubording, gap yo'q lekin. Jup qo'yamizmi, yakkami? Jup qo'yamiz aka. Ikkita qora o'ylarni bitta qo'yib beramiz, xudo Ikkita xohlasa. qora o'ylarni bitta qo'yib beramiz aka. Joning Mana sog' bu. ko'ring. Qora pantera bu. Voy mashalloh. Uzunligi ham yaxshi aka. Sifat sorti, Sifat и sorti вообще uzunligiga udar. Buni gap bo'lishi mumkin emas. Jonivorni ko'ring. Gap yo'q lekin. Ey. Bo'ylari 1.10. Hop. Buni eshitgan yo'qlarni esdan chiqib qolibdi. Уже narx Esiga kelib ketdi. arzon qo'yib. Narxi ketdi xayol aka. Gap endi. 17 million so'mga o'tib beraman. Ha, otangga rahmat. 34 millionga alo deganiga o'tamiz. O'tamiz, chiroyli o'tamiz aka, obunachilar. O'tganda ham 100 mingni 200 ming o'tdim, 200 mingdan 400 ming o'tdim emas. Yo'q, Kami 500 dan o'tdim. 500 500 emas, o'zi chiroyli narx qo'ydi. Qimmat desangiz mana 500 ming o'taman. Ya otangga rahmat. Ey, joning sog' bo'lsin. Va ko'zlari videoni ko'ring, ko'zi katta katta bo'lib ketdi Ibrohimni. Aka ko'ring. Haligi aka, moldan million qilish shart emas. Soni ko'p aka. Mol kelyapti, ketyapti, kelyapti, ketyapti aka. Gap so'z yo'q. Bir haftada 50 ta mol aylantirsak 500 mingdan qolsa yetadi. 1 million qo'ymaymiz aka. Gap so'z Buni yo'q. uchtasini birdan Endi bitta chiqaramiz. narsa borda, bu dangal gapirdi. O'sha 500 ming so'm pulni ichida qo'pol qaytgan sizga yetib borayotgan 100 ming, 150 mingga shopirga yetib boradi. Buni o'zini qanaqadir расход lari bilan qolsa 200 ming yo deylikda, misol hali 500 ming so'm vuy deb ko'zi chiqib ketadi odamda. Ha, bu Lekin mehnati bor buni tagida. Yo'q, aka. mehnati bor, bunda ko'pchilikda rizqi ham bor. O'shani hammasi o'zing cho'ntagingga tushsa ekan, bu noinsof ekan degani. Ha, bunda shopirni rizqi bor. Misol muhtojini rizqi bor. Ey, aka ko'p. Dangal dangal ochiqchasi gapiryapti, lekin молодец, otasiga rahmat. Nechi pul qo'yib beramiz bunisini? Uchtasini bitta qo'yamiz. Bo'ldi, ketdi. Bu Voy, birinchisi. Jonivorni ko'ring. Jonivor. Oyoq qo'li, gazi, sifat sortiga alohida. Juda cho'k Zo'r. Zuvachkasi chaynab turibdi aka. Qaytarib turibdi, gap so'z yo'q. Mana Qo'lini ikkinchisi. ko'ring aka. Nima deyapti aka mollar? Oq bosh. Sifat sortiga gap bo'lishi mumkin emas. Mol Bu bel qarang uni. Tekizligini. Jonivor beliga, gaziga alohida e'tibor berasiz. Mol qarang, bo'g'oldigi ham нормальный holatda. Tuxum qo'ysa undan turaveradi. Albatta. Onasi ola pantera. Usti нормальный ekan, shunga aytyapti. Akalar ko'ring mana. Olasidan. Ola pakkisidan so'raganlarga mana uchinchisi bo'ladi. Lekin buni ham sifati sorti нормальный ekan lekin ha. Nima deymiz, Ibrohim? Teyli bitta narx chiqdi aka. 46 million so'mga uylarga yetib boradi aka. Nechi puldan to'g'ri keladi? 15 dan bo'lganda 15 million 333 ming. Barakasini bersin, e. 15 milliondan deylik, 45 million so'm. O'tib beradigan yeri ham bor aka. Yana alo deganga Ha. o'tib beramiz. Alo deganga o'tib beramiz. Bo'ldi. O kambag'al Endi- bo'y qiladigan bor aka. Endi bitta kichkina to'yda nima qilamiz, uka buni? Obunachilarimizga bonus qilib beraymi aka? Qaydan bu 1 metr 95-98 santimetr mol ushlab oldi. Shuncha Bu yirik qo'shniniki kishi. aka bu. Ha. To'g'risini aytib qolg'alish kerak. Qo'shniniki sotish kerak aka. Ha, Iloji yo'q endi. qo'shni ham уже mana Ha. uni qo'shni bo'lsa shundoq bo'lsin-da. Foydamiz yeb tursin endi aka. Shunday. Jigar qorinlab turibdi. Значит, yemoq ichmog'i yomon emas, ko'rinib turibdi. Ha, u qonni. Mol endi bitta narsa bor, akalar. Maksimalniy sutdan qaytib и to'laqonli ozuqaga, o'tga tushib bo'lgan. O'zi turishidan bilinib turibdi. Yo'chkani chaynab turibdi mana. Mana жвачка sini chaynab turibdi. Qorin holati, molni oyoq qo'lning uzunligi yaxshi. Nechi pul? Narxi 13 million so'm deb qo'ymasang bo'ldi. 11 million 800 ming so'm, aka. Ha, otangni. Aka. Qo'shnini moli arzon. Qo'shnini. Aka, bitta gap. Mana qo'shnini moli. Mana qo'shnini moli. Hammasini 10 bittasini bir yerga oldim deganga 17 million 200 dan, aka. Qo'shnini moli ham ketadi. Qo'shni moli ham ketadi. Barakasini bersin. Yana bitta gap qo'yib Hop. aka. Mayda-chuyda gap yo'q. Qo'shnini moli bonus oladigan bo'lsa, mana 18 million so'mda hammasini bir yerga oldim degan. Ha, otangga rahmat. Ey, joning sog' bo'lsin. Akalar, to 22 millionligi ketadi, to bu yog'ida 11 million 8 gacha ketadi. Olsin. Olsin, maza qilsin. Bo'ldi, boshqa gap so'z yo'q. Mayda chuyda oldi qochdi qilib, mana uni otangga o'tdim, opadanga Ha, o'tdim unaqasi emas. yo'q ekan. Dangal, dangal gaplashdik. Yangi partiya qachon keladi? Yangi partiya ertaga yetib keladi. Ertaga ham video 20 qilamiz. bosh yerga zo'ri bormi, uka? Xo'p. Hozir 15 bosh kelyapti, aka. Gap so'z yo'q. 15 bosh. Akalar, yerigidan yaxshisini olaman deganlar aloqaga chiqaverasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ma'noli, mazmunli bo'ldi degan umiddaman. Bitta laykni bosib qo'yasiz.